Hamaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Jamoloqchilik. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekdamiz. Nazarbek mol bozorini orqa tarafidamiz. Mana shu yerdan sizlarga nemis paroda buqalarni va rossiyalik paroda sigirlarni ko'rsatib o'tamiz. Bugun sanamiz 17-yanvar, haftaning dushanba kuni. Like bosib qo'yasizlar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, qizil podpisa knopkasini bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'yasizlar. Video rolikni boshladik. Aka, keling. Assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Assalomu alaykum. Rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Xudoga shukr aka. Sizlar rossiyalik paroda sigirlar va hamda mana nemis paroda buqalari bor ekan. Paroda buqalar, rossiyalik sigirlar bor. Shular ko'rsatib o'tamiz. Bular zotga, xudo xolasi 2 yasharlik buqalar zotga yaxshi bo'ladi. Nemis paroda buqalardan haqiqiy udar narsalaringan, hurmatli do'stlar. Yoshlari 2 yoshda? Yoshi 2 yoshda. Yoshi 2 yoshda ekan, hurmatli do'stlar. Mana haqiqiy sifat narsalar. Mana dahshat bu buqalarimiz. Tirik vazmiga vazniga 1 tonna 700 atrofida chiqadi. 1 tonna 700 kg atrofida chiqaveradi. Mollar suzmaydimi aka sizlarga? Yo'q. Mana tepadan bir ko'rsatib qo'yay sizlarga. Mollar haqiqiy yo katta narsalar ekan. Juda katta mollar ekan lekin mashalloh ko'rsaymiz mana. Toshkent shahrida yagona mollar desa ham bo'ladi. Bali biz ko'rmagandik gapni ochiq. 1 tonnayi 600 kg 700 kg chiqib qolar ekan mana shu mollarimiz. Haqiqiy zot olgani ham bo'laveradi. Men oldi ko'rinlarni ko'rsatdim. Yonidan ko'rsalaring haqiqiy dahshatlar ekan. Bularni nechta bundan aytasiz narxi aka? Bularni 50 million deyapman, yana kelishamiz. 50 million so'mdan. O'zi go'shini pulida. Buni taroziga qo'ysa ham o'zi 50 millionga borib qoladi-da. Taroziga qo'ysa ham 50 millionga borib qoladi. Shunaqa haqiqatda mana. Buni foydalanish kerak, xudo xolasa mana zot olgani bo'lsa, xudo xolasi kesalaring. Haqiqiy mana shunaqangi nemis sigirlari buqalari tug'iladi. Mana shulardan zot olish kerak o'zi aslida. Ularni yo'q qilmasdan. Xudo xolasa mana kelaverasizlar. Ular ham sotiladimi aka? Yo'q, ular o'zlaringa. Mana tepadan bir ko'rsatib qo'y. Ular hozir yemdami aka? Endi yemlashga mana 10 kun bo'ldi boshladik yemlash. 10 kundan beri endi boshlandi. Endi boshlandi yemlash. Mana mollarni qarang, haqiqiy zo'rlar. 1 tonnayi kabich 1.5 tonnadan oshar ekanda. 1.5 tonnadan oshiq vesi bor ekan tirik vazmiga. Tirik vazmiga 1.5 tonnadan oshiq. Haqiqiy sifat narsalar ekan lekin mana shu. Gigant bo'ladi, gigant. Ko'rmagandim hali bunaqasi. Bir-biridan go'zal buqalar. Donasiga 50 milliondan. Donasiga 50 milliondan. Aha. Donasiga 50 milliondan. Buni turishini qarang. Bo'yini qarang buni turishini. Sigirlarimizni ko'rsatamiz hozir. Ular yaxshilik ko'rsatdik. Bular hali yem yemagan holida shunaqangi. Endi mana 10 kun bo'ldi yem boshladik. Bular 3 oy to'ra yemlansa qanaqa ketadi bular? Ha, tonnadan oshib ketadi, xudo xolasi. 2 tonnaga boradi. Ha, xudo xolasi 2 tonnaga boradi. Toza go'shiga 1 tonnadan oshib ham ketishi mumkin-a? Oshib ketadi, xudo xolasi. Ya gap yo'q, gap yo'q. Mana qarang. Jonivor. Shuni qarang mana. 2 yasharda zakonda anaqa effekt bo'lar ekan-da ularda. 50 milliondan, pashta 5 ming dollardan aytilyapti. Sigirlarimiz xudo xolasi bu yoqda mana. Mana bu yoqda rossiyalik sigirlar mana mashidan boshlanadi. Aha. Orqa tarafidan ko'rsak, orqa tarafidan. Birinchi qorinlarda bular? Birinchi qorinlar. Hammasi ya? Ha. Tay, mollar ham. Ikkita tuqqani ham bor. Tay, mana rossiyalik sigir birinchi qorin. Xudo xolasi 10 kunlarda tug'adi mana shunda. Ha, 10 kunlarda. 10 kunlarda tug'adi mana. Mollar haqiqiy pachka bo'yapti mana. Mollari oldin tuqqanmi? Ya bu tuqqan, bu birinchi. Buni ikkinchi qorin bo'lsa kerak. Ikkinchisi bu. Aha. Undan yog'i birlar. Birinchi qorinlar asosan, ha? Mana birinchi qorinlar bu yerda. Bitta ikkita bor. Sigirlarimizni nech bilan qilib berasiz aka? Sigirlarni 20 dan davomimiz, yana kelishaveramiz. 20 milliondan. Nechtadan sutga berasiz aka bularni? Taxminan endi. Taxminan 15 taga birinchi qoringa olib ketadi. 15 dan 20 tagacha, 18 beradi degan. Beradi. Mana bitta to'qilgan varianti ham bor ekan mana. Sigirni zo'ri. Hozir yana u tashqarida ham bor ekan, ha? Tashqarida ham bor, ostilarni ham olib qo'ying shular yaxshi. Mana shular birinchi qorin ekan. Birinchi qoringa shular. Yelini ko'chiribdi, xudo xolasi. Mana bitta bitta ikkinchi qorin bor ekan mana. Sigirni zo'r sigirlar setdi, xudo xolasi. Bu yoqdachi? Bular u yoq sotildi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Men oldin ko'rsatdim. Mana oldilaridan ko'rsatdim. Ko'rsatyapman, hurmatli do'stlar. Kelganda yedishlari, yelilari, bo'g'ozligi hammani ko'rib olishni tavsiya qilaman.
Hozir tashqarida yana sigirlar bor ekan. Yaxshi-yaxshi sigirlar, ushlab ko'rsatamiz. Sigirlarni qarang, sigirlarni. Sifat sigirlar. Mazza qilib yotibdi mana. O'rnidan turgizib ko'rsatib boramiz sizlarga. Hurmatli do'stlar, mana sigirlar birinchi qoringa, rossiyskiy poroda sigirlar ekan. Tozalari, xudo xolasa mana to'kadi bu mollar. Puli ham yengil. Bularni necha bilan aytyapsiz aka? 20 dan doimiz. 20 million so'mdan. Quyuq suyuq, katta kichik aralash 20 dan. Quyuq suyuq 20 million so'mdan ekan. Kelishadigan joy bor-da aka, to'g'ri? Kelishtirib berasiz-da, xudo xolasa. Kelishtirib beriladi. Qanchada tug'adi aka endi bular? Xudo xolasa oldi tug'ishiga bir 20 kun qoldi. Kecha Kecha bir oy. Kecha bir oy oldi 20 kun deya. 20 kun kecha bir oy shunday. Mana sigirlar ko'ryapsizmi? Birinchi qorin hammasi mana shunda turgan. Xudo xolasa aka nechtadan sutga berasiz bular aka? Ularni xudo xolasa 15 tadan 20 tagacha olib ketishaveradi. Aha. Sutiga-ding-a? Ha, sutiga. Mana mashallah mana haqiqiy yelini buzib yuboradigan bo'ladi bular. Hozir mana yetilgan rossiyskiy sigirlarni ko'rsatyapmiz, hurmatli do'stlar, sizlarga ko'rsatyapmiz. O'sha mollar yelin sotib qolgan holatida sizlarga ko'rsatilyapti. Mana shu mollardan xudo xolasa yelin solsa o'sha xuddi o'sha kunda ko'rsatilayotgan mollardan bo'ladi. Hammaga omad tilaymiz. Kelganda yeb ichishini, sog'ligini, bo'g'oziga, hamma yo'g'ini ko'rib olishni tavsiya qilaman. Hammaga omad, kelaverasizlar. Mana sigirlar haqiqatan zo'rlar. Cho, shunday yurgizib yuboring chashini. Cho, cho. Mana mana shu yelin sotib kelyapti. Mana yelinlar. Ashidan yelin soladi hali xudo xolasi. Hayda, hayda. Ha, jonivorlar ekan, mana. Yo'g'on mollar ekan. Bular ozgina mana taylari mana somon tashlangan. Sharoitini boqaverasizlar olib borgandan keyin xudo xolasi. Hammaga omad, kelaverasizlar. Mana shular yelin solsa keyin boshqacha ko'rinadi ekan. Ha, yelin. Ozgina vaqti bor ekan-da bularni. Ozgina vaqti bor. Hayda, ushalarni bu yoqqa qarab. Mana. Mana shu osti soladi shular xudo xolasa. Ko'ryapsizmi? Ko'tlari tomchib ketdi semirib bular. Mana shu mollar 20 milliondan ekan, kam bor ekan. Cho. Ahmad aka, bu yodigilarga qo'ysin, yodig. Yaxshi. Haydi. O'zi ancha ko'chib qoldi yelin aka bularni. Ancha ko'chib qoldi yelinlar. Mana shu holatda. Ha. Sinaraqa turinchi aka, o'sha qa yurib ketsin. Ha, o'sha qa o'tib ketsin. Ular bir ko'rsatib bergan ostidan. Ha, bunday haydab keling aka. Ha, bunday haydab kelavering. Haydab keling aka, qara. Uni endi eshasiz deyapti. Haydang, cho. Cho. Haydi. Ha. Mana ostilar. Quyuq suyuq 20 milliondan tanlab olsa ham 20 milliondan kami bor, o'tib beraverar ekan. Mana mollar ko'ryapsizmi ostin. Sipasi bo'ladi. Hammaga omad tilaymiz, kelaverasizlar. Ishlaringizga omad.